Bu darsimiz orqali kompyuter xarakteristikasini ko'proq ma'lumot olishni o'rganamiz. Buning uchun bizga ushbu dastur kerak bo'ladi. Ushbu dasturni kompyuterimizga o'rnatamiz. Bu tomonda nima deyapti? Pust menyusiga ochaymi deyapti yoki bo'lmasam rабочий stolga chiqaraymi deyapti. Biz faqat rабочий stolga kerak. Biz rабочий stol tanladik. Endi dasturga kiramiz. Dasturni o'rnatib oldik. Dastur ochilgandan keyin bu tomonda biz kompyuterimiz haqida to'liq ma'lumot olishimiz mumkin. Bu tomonda ko'rasizlar, hammasi bor. Aytaylik, kompyuter haqida, plata haqida, operatsion sistema haqida, server haqida, displey haqida, hammasi haqida ma'lumotimiz bor bizda. Endi biz hozir kompyuterni ko'rgan bo'lsak, mana kompyuterni o'zi haqida ma'lumot beryapti, qanaqa tipdaligi, platamiz qanaqaliklari, hammasi haqida ma'lumot beryapti. Video kartamiz nechtaliklari haqida ma'lumot beryapti. Ko'rib turganingizdek, общий xotira hajmimiz necha gigabaytligini to'liq ma'lumot beryapti. Bizda qanaqa driverlar o'rnatilganligi haqida ma'lumot beryapti. Endi platamiz haqida olmoqchi bo'lsak, mana platamiz haqida ma'lumot beryapti. Polni yoki bo'lmasam programmalarimiz haqida bo'lsa, mana maytdan ko'rishlar mumkin. Mana shu dasturni o'rnatsalaring, sizlarga mana shu dastur juda ham qo'l keladi.